Onun bilen ukeni ko'rsang xursand bo'lasan, to'g'rimi? To'g'ri tushunaman. Yana. Yana kimni ko'rsang xursand bo'lasan? Chunki hozir qarshimda haykal turgani yo'q. Qarshimda sen menga qarab turibsan. Shundan keyin so'ramaganman. Hozir ko'rsang. Nodin eslolisan. Uni bugun shunchaki qo'yib yuborsak, ertaga qaytib kelmaydi. Onu bütün ömürge yok atamız. Şunu kokla yapsam mı? Bu işini kılmayım ben deysen o. Lekin kılışken mecbur olasın. Yendi bunge çıdayı olmayım ben deysen o. Ama barbar çıdaysan. Hiç am soramagan dedi canımını. Birden soradıyız. Uzu. Nimaga soradıyız? Sabriye bilen cancellaştı. Hazır vaziyet o'zgargan. Jamol intizorga uylanmoqchi. Nima? Xatolik bo'lmasin. Xo'p bo'ladi. Kabobni qo'ydinglarmi? Ha, qo'ydik. Aytganlaringiz hammasidan qo'ydik. Nechta nechta qo'ydinglar? 4ta 4tadan. 4ta 4 ekan. Ya'ni 2 ikkita qo'shinglar. Xo'p bo'ladi. Keyin ovqatga ham ya'ni yarim kilo go'sh qo'shinglar. Kartoshkalari suvliroq bo'lib pishsin. Xo'p bo'ladi. Hammasi siz aytgandek bo'ladi. Tezroq tayyorlanglar. Xos kelib qolishadi. Xo'p bo'ladi. Bo'la qoling. Oye? Sabriya, shoshma! Sabriya! Yuqor! Senga hammasini tushuntirib beraman. Sabriya, shoshma! Senga hammasini tushuntirib beraman. Tushuntirishingni keragi yo'q. Shundoq ham hammasini tushunib bo'ldim. Menga qara. Qilgan ishingga nech pul olding? Ha? Agar aytganingda undan ko'proqini berardim. Yo, sen odam bo'lmaysan. Ko'zimga ko'rinma, yo'qol. To'g'ri, yomon ish qildim. Lekin necha marta senga aytmoqchi bo'ldim. Nimani aytmoqchi eding?
Nima aytmoqchi eding? Nimaga aytmading? Qo'rqdim. Seni yo'qotishdan qo'rqdim, tushundingmi? Mana endi yo'qotding. Iflos odam ishini qilsan. Yuzingga ham qaragim kelmayapti. Sabriya. Mayli. Yuzimga qarama. Faqat bir marta bo'lsa ham meni eshitgin. Menga seni yomonlashganda tushunyapsanmi? Yomon qiz deb o'ylagandim. Keyin seni qiynalganingni bildim. Meni yoringa nima maqsadda keldingiz? Jamol ikkingizni ayirish uchun kelgandim. Yo'q. Mana ayirdingiz. Maqsadingizga ham yetdingiz. Yulduz opa ko'ksiga medal taqib qo'ygandir. Ular bilan aloqani uzdim. Boshqa unga ishlamayman. Puli ham hech narsasi ham kerak emas, tushunyapsanmi? Qaysi yuz bilan shu ishni qildingiz? Bir kun bo'lsa ham meni bilib qolishimdan qo'rqmadingizmi? Qo'rqdim. Seni yaxshi ko'rib qolganimdan keyin bilib qolishingdan qo'rqdim. Men sizdan nafratlanaman. Shunchalik nafratlanamanki, tasavvur ham qilolmaysiz. Oyi, opam bilan pochcham ocharchilikda qolmagan. Ular ham bizga o'xshab uylarda yaqinda nonushta qilgan bo'lishi mumkin. Sal ularni ham o'ylang. Choy ichgan bo'lsa ichgandir. Bilaman. Qop-quruq non bilan shakar choy ichgan. 2-3 oylik yeydigan go'shtlarni yeb ketsin. Hamma narsani me'yori bordi oyi. Shuncha narsa isrof bo'ladi-yu. Isrof bo'lmaydi. Yeganicha yedi, yemasa bitta xaltaga solib berib yuboraman. Pocha rosa oladi-da, to'g'rimi? Yashirincha opinga sekingina berib yuboraman. Shu pochinchi o'zi jahlimni chiqarmasin, xo'pmi? Men bolamni o'ylayapman. Bechara qizim rosa ozib ketgan bo'lsa kerak. Oyi, vohma qilyapsiz. Hozirgi zamonda qiynalgan odam yo'q. Mazza qilib ishlaydigan, mazza qilib yashaydigan zamon hozir. Shu pochin qancha ishlasa ham kosasi umuman oqargani yo'q. Nima balo unga duo ketganmi? Shu oqarmaydigan o'lgir kosa hech qachon oqarmas ekanda. Pochcham o'zining pozitsiyasi bor. Uni hurmat qilish kerak. Unaqa odam g'urur uchun doimo tikka turadi. Nima qilsa qilsin, o'zi uchun qiladi, xo'pmi? Qolganlarga zarari tegmasin. Kimga xalal beryapti? Qara, bechara opin turmush qurganiga necha yil bo'ldi. Haligacha farzandlari yo'q. Buna hammasiga kim aybdor? Pochcham aybdor. Oyo, xudo bersa bo'ladi-da, sabr qiling. Nima, uni aybi bilan meni qizim bechara farzandsiz o'tish kerakmi butun umr? Yoki sen jiyanli bo'lishni xohlamaysanmi? Yo'q, xohlayman. Lekin bunaqa oshkora istamayman-da. Jiyanli bo'lsam xursand bo'laman. O'g'il bo'lsa to'yda xizmat qilaman. Qiz bo'lsa qo'riqchi tog'asi bo'laman. Hozircha tog'a emasman. Kerak bo'lib qolar, sabr qilaman. Lekin men sabr qilmayman, xo'pmi? Chunki siz onasiz. Nabirali bo'lishni xohlaysiz. Menimcha buni hamma ona xohlaydi. Menga qara. Bu orzuimni sen ham amalga oshirsang bo'lardi-ku. Nima deding? Opang bilan pochchayni kutib o'tirishimiz shartmikan? Ularning muammosini men tarafga buryapsizmi? Nima qildi? Onangni o'ylamaysanmi? Onang nabirali bo'lsin. Mana, tengdoshlarim allaqachon nabirali bo'lib to'y qilishdi.
İşqilib, bugungi mehmondorchilik yaxshi o'tsin-da. Lekin tinch o'tishiga umuman kafolat bermayman. Men ham shundan qo'rqayapman. Hamma gaplarni shartta-shartta gapiraman. Shu paytgacha jim yurdim, xo'pmi? Oyi. Bu yerga nima keldik? Shart bajargan. Namuncha yosh bola bo'lmasanglar, ish bilarman bo'lsanglar-chi? Feruza, kamtarga kamol deyishadi. Qarang, sizdan o'rni yolisa bo'lmaydimi? Xo'sh, shartni aytingchi. Qanaqa ekan? Men shofyorman. Mashinam qancha toza tursa, xursand bo'laman. Ey. Bu yerda hamma o'z mashinasini yuvishga imkoniyat bor. Mashinamni yuvib berasan. Yo'q. Bu yerga qozon o'chib olib kelib, balki sho'rva ham qaytib beraman. Qolganini keyin o'ylaymiz. Hali qolgani ham bormi? Albatta. Shart bitta bo'lmaydi. Ikkita, uchta. Ikkinchisi nima? Yuvilgan mashinani yoqib yuborishmi? Nimaga mashinamni yoqarkansan? Rostanam, nega yoqasan? Bu mashina Umar akamni puliga kelgan. Men mashina yuvmayman. O'yinda yutqazding. Qancha g'irromlik qilding, indamadim. Baribir yutqizding. Keyingi safar shartlashamiz. Demak, sen va'dasini bajara olmaydiganlar toifasidan ekansan-da. Bilasanmi? Seni toifangdagilar odamlarni ahmoq qilishadi. O'zlaricha shu haqida o'ylashadi, lekin aslida esa unaqa emas. Qo'llaridan hech balo kelmaydi. Quruqdan quruq kelishadi. O'zingizga ketmagin. Sizlaganimga erkalanib ketdingmi? Mayli yuvaman. Faqat sen ham men bilan mashina yuvasan. Bu qanaqasi bo'ldi? Nimaga men yuvarkanman? Unda seni toifangdagilar qanaqa bo'ladi? Qiz bolaga mashina yuvdirib qarab turadimi? Bo'pti. Men roziman. Ketdik. Namuncha bular vaqtini qadriga yetishmaydi. Keyin menga qarang, Umar aka. Zavodimizda o'zimizni alohida xonamiz bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Bo'ladi. Yur, anularni tomosha qilamiz. Ketdik. Oyi? Oyi! Ular kelishyapti. Kelishdimi? Ha, chiqib kutib olamizmi? Oy. Qani yuring. Opiyani osib ketganini qaragan. Oyi, bo'ldi qiling. Uyatmasmi? Aziz mehmonlarimiz keldi, yuring, kutib olaylik. Bo'pti, yuraqa. Voy. Oyijon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Jamol, yaxshimisan? Opa, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Qalaysan qizim? Onam borida bundoq kiymaysan ham. Mana oyijon, keldim-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, kuyov? Rahmat. Qizim, namuncha ozib ketibsan. Yuzlaringni qara, mushtekkina bo'lib qopdi-ya. Qo'llaringni qara, ozib ketganini. Oyjon, mahima qilmang. Dieta qilyapman. Ortiqcha vazndan qutilyapman. Dieta qilishing shart emas. O'zi shundoq ham dietang bilan yurasan-ku. O'zi hayoting dieta-ku. Bo'cha ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Qaysir kuni chorsdan o'tib ketayotib, do'koningizga kirgandim. Yo'q ekansiz. Anchadan beri do'konni ochmayapsizmi deyman-a?
yoningizdagi sheriklaringiz shunaqa deyishdi. Hozir odamlar to'g'risi 5 yomiy qo'yishgan. Olsa ham har zamonda bitta olishadi. Shuning uchun boshqa biznes qilganim yaxshimikin deb o'ylab qoldim. To'g'ri aytasiz. Hozir hamma kasbda ishlab chiqarish zamoni bo'lib qoldi. Xayrli bo'lsin pochcha. To'g'ri aytasiz. Bu yerda turmaylik, ichkariga kiraylik. Qani, yuringlar ichkariga. Rostdan ham, qani ichkariga kiraylik, mazza qilib ovqatlanib, gaplashib o'tiramiz. Yuringlar. Yuring. Yur qizim. Shu yomg'iram tini qolmayapti. Hamma narsadan yomonlik qidirmasang-chi, mazza qilsang-chi, mana azgina tindi-yu. Menga qara, o'rtoq, hech narsani tushunmayman. Shunda Nargiza doktormi? Doktor? Ataylab qilyapti deb o'ylaysan. Ha? Menimcha ataylab qilyapti. Buni tekshirib ko'ramiz, o'rtoq. Endi Dilbeyni topsak bo'ldi. Militsiya bilan gaplashish kerak. Balki ular biror narsa bilishar, ha? Xo'p. Kasalxonaga qachon boramiz? Ustozga xabar qilib qo'ydim. Laylogacha, unga aytdingmi? Laylogi ichim shartmi? Ha? Xavotir oladi-da. Aytib qo'yishing kerak edi menimcha. Nima endi, har qadam haqida unga hisobot berishim kerakmi o'rta? Endi, har holda unashtirilgan qizingni? Unashtirilmagan biz, shunchaki va'dalashgan. Bo'ldi shu hamiz. Keyin u va'dani bajarishim shart emas. Xo'p. Menga qara, sen o'zingni sevmaysanmi? Bilmayman, o'ta. To'g'ris, sevamanmi yo'qmi? Ba'zida sevgandek bo'laman. Ba'zida sevmagandek, tushuna olmayapman. Bilasanmi? Laylo yaxshi qiz. Yaxshi qiz bo'lsa nima uylanmayapsan, uylan? Esin joyda mı? Joyda. Men senga beqasil gapiryapman. Olasin uylan, gaplash, nima qildi? O'zi boru oxirgi paytda tinmasdan Laylo haqida gapiradigan bo'lgansan. Menga bir boshqacha qaraysanmi? Agar yo'qsa, bemalol uylan o'rta. Meni umuman qarshiligim. O'rta, nimalar deyapsan? Sen meni kimga o'xshatyapsan? O'rta, sen meni noto'g'ri tushunding. Shunchaki aytdim, chin ko'nglimdan aytdim. Yomon qizmas haqiqatda. Misol uchun men Layloni sevaman deb o'lib qotgan joyim yo'q. To'g'risi-da, o'rta. O'zingga qaragin deyapman. Agarda sevsang, ertaga armon yomon narsa. Armonli muhabbat yomon qiynaydi lekin. Hazillashma. Seni bilmasam ekan. O'rta, men hazil qilmayapman. Uylan, tamam. Nima gariyim, sen eshitmayapsan. Hı? Laylo, bugundan seniki bo'ldi, do'stim. Endi ishondingmi? Laylo yomon qiz emas, men senga ochib aytyapman. O'rtamizda unaqa chuqur narsalar yo'q. Ko'p gapirma, yur undan ko'ra militsiyaga boraylik. U desa, bu desa, u. Voy qizim ey. Qara, hech narsa yemaysanmi deyman-da. Oyi, nimaga unaqa deysiz? Yeyapman. Semirib ketgandim, dieta qildim. Xuddi men hech narsani bilmayman-da. Oyi, Ulug'bek akamni oldida har xil gaplarni gapirmang. Xafa bo'lib qolmasinlar. O'zim bilaman. Jamol, naminchi milladinglar, kelinglar, ke o'tir qizim. Men qara, ismini kim qo'ygan o'rta? Tushunmadim. Bobom qo'ygan. Unda isminga mos bola bo'l. Xo'p, militsiyaga kiramiz deyapsan. Bizni qamab qo'ysa nima qilamiz? Nimaga qamaydi o'rta? Nimaga qamaydi? Sen o'sha Dilbeyni so'ramoqchisan o'rta? Xo'p. U katta jinoyatchi bo'lsa-chi? Jinoyatchi bo'lsa nima qildi? Ha? Biz o'zimizni qiziqtirgan narsalarni so'raymiz. Bo'ldi. Bizga farqi yo'q kimlik. Ketdik.
Qani, iloh amin. Amin. Uylanmaganlarga yaxshi joylardan ato qilsin. Qizim bilan kuyovim farzandli bo'lsin. Nabira to'ylar qilaylik. Allohu akbar. Xush kelibsizlar, pocha. Opa, xush kelibsiz. Qaravoringlar, hop kelinglar bir nimalar. Oya, hammasini aytib qo'yganman, hozir hop kelishadi. Bezovta bo'lmanglar. Hech narsa kerak emas. Bizning qornimiz to'q. Uyda nonushta qilib kelganmiz. Ortiqcha ovoragarchilik kerak yo'q. Endi kuyov, uyingizdagi choyingiz boshqa. Bizniki boshqa. Mazza qilib o'tiramiz-da, to'g'rimi? Ha, bir mehmon bo'lib kelib qopsizlar. Onamni bilasizlar, mehmon kutish bo'yicha jahon chempioni. O'g'lim, boshqalar mehmon kutishni onangdan o'rgansin. Ana opam, sizda yaxshilab o'rganib oladilar. Oygila pina o'rganish uchun uyda sharoiti bo'lish kerak. Allohga shukr oyjon, sharoitimiz yetarli. Unda bizni bir mehmonga chaqiringlar. Boraylik, ko'raylik. To'g'rimi Jamol? Boramiz, boramiz. Xo'p, tez orada chaqiramiz. Ha, albatta chaqiramiz. Bundan ham katta yaxshi joyga chaqiramiz. Bu lotareyaga yutuq chiqdimmi deyman, kuyov? Ha, endi chiqib qolar nasib qilsa. Chiqib qolar degan bilan ish bitsa ekan. Oyi, oyi. Hozir hamma boy bo'lib yashayapti. Kutib o'tirmasdan harakat qilish kerak. Intilish kerak, yugurish kerak, pulni pulga urish kerak. Lekin sizlarda hech harakat ko'rmayapman. Biz qilgan ishimizni ko'z-ko'z qilmaymiz. Jamol, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Qachon uylanasan? Onamga qizlarni ro'yxatini berdingmi? Buni aytganingiz opa. Oyimga mavzu topib berdingiz-ku. Ha, endi menga tinchlik bermaydilar. Hech qanaqa ro'yxat, bo'yxat yo'q. Mana yuribdi haliyam. Na birortasi bilan tanishadi. Na meni birorta qizni so'rab borishimga qo'yadi. Ha, menga yo'qallari sizga yoqmayapti, yo'q oyi. Mana Ulug'bek ekan. Aka yaxshi ham keldingiz. Siz meni yonimga olishingiz yaxshi bilaman. Opam bilan ikki yili sevishib turmush qurgansizlar, to'g'rimi? Ha. Bir-biringlarni o'zingizlar topgansizlar-ku, to'g'rimi? Ha. A menda hozircha topilmayapti. Shunda ayb menda bo'ladimi? Yo'q. To'g'risi, bilmayman-u, menimcha sizda ayb yo'q. Ana, ko'rdingizmi oyi? Rahmat aka. Menda ayb yo'q. Biror kun albatta bittasi topiladi, doyi. Ozgina sabr qiling. Bilasmi, agarda uylanaman siz, yaxshi qizlar juda ham ko'p. Faqat sizni vaqtingiz yo'q-da. Agar jiddiy qaror qilsangiz, ozgina ishlaringizni bir chetga surib tursangiz, albatta topasiz. Bu bor gap. Unga ham vaqt kerak ekanda. Ishlaringni ozgina chekka surib, kelin top. Biz sovchilikka boraylik. Menga qo'yib bersan, ha o'zim topaman. Qani endi o'zingizlardan gapiringlarchi. Yangilik, bangilik bormi? Yaxshimisiz? Turganim uchun uzr so'rayman. Biroz ishlarim ko'payib ketgandi. Tushundim. Vaqtingizni ko'p olmaymiz, aka. Bir ikkita qiziqtirgan savollarimiz bor. Xo'p. Bilasiz, Nargiza ayni paytda bizni kasalxonada davolanyapti. Bizga har qanday ma'lumot zarur. Sizlarga o'zi qanaqa ma'lumot kerak? Endi oilasini yaxshi bilamiz. Uyga ham bordi, qo'ni-qo'shnilar bilan gaplashdi. O'zimizga kerak bo'lgan savollarga javoblarni oldik.
Lekin bir ikisi simlerini bilmeyemiz aka. Qanaqa simlar? Dilbek. U Nargiza kim bo'ladi? Dilbek. Dilbek ve Nargiza bir-birini yaxshi ko'rishgan. Tushunmadim. Dilbek Nargizani sevgilisimi shunda? Shunaqa. Hozir ichkarida. Sud davom etayotgani uchun vaqtincha qamoqda o'tiribdi. U jinoyatchimi? Aybi isbotlanmagan odam jinoyatchi bo'lmaydi. Gumondor hisoblanadi. Xo'p, agar unaqa bo'lmaydigan bo'lsa, nimaga u yerda o'tiribdi? Bilsalaring kerak. Nargizaning dadasi Mahmud aka yo'q. U o'ldirilgan bo'lishi mumkin. Mhm. Aynan Mahmud akani Dilbek o'ldirdi degan taxmin bor. Sud hali qaror chiqarmadi. Sud hali davom etadi. Nima? Tushunmadim. Siz bu gapingiz bilan Nargizaning dadasini Dilbek o'ldirdi demoqchimisiz? Ha. Sevgilisi dadasini o'ldirgan ekan. Sizlarga yana qayta aytaman. Hali bu oxirgacha isbotlangani yo'q. Ming bor uzr, ishim bor. Borishim kerak. Omon bo'linglar. Mayli, aka, rahmat. Charchamang. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Rahmat. Charchamang. Mana senga olam, olam gul. Etigingga chiqqanicha ol. Dilbeni kimligi ko'p narsani o'zgartirib yuboradi, o'rta. Pocha choy beraymi? Yo'q, o'zim qo'yaman. Ha, mayli. Yaxshi, yaxshi. Qani? Yangilikdan gapiringlar-chi? Hozircha. Oldingi siljishi. Qanaqadir qonim tarkibida bir zararli modda chiqib ketmaguncha. O'zi qachondir o'zgarish bo'ladimi? Yoki shunaqa yuraverasizlarmi? Albatta. Albatta o'zgarish bo'ladi. Harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha yana harakat qilamiz. Shu poliklinikalardagi arzon doktorga ko'rni urmasdan. Bunda bir xususiy doktorlarga ham boringlar, qimmatrog'iga. Ularga ham ko'ringanmiz. Hammasi bir xil gap aytishgan. Osib ketganing qara qizim. O'zim kaboblar pishirtiryapman. Mazza qilib to'yib yeb olasan. Quvvat bo'ladi. Onajon, keragi yo'q. Qornimiz to'q. Agar yeging kelsa, bemalol yeyver. Baribir pulini o'zimiz to'laymiz. Nima? Pulini to'laymiz deganingiz nimasi? Pocha, bu nima deganingiz? Mehmonimizsiz-u? Nima? Siz bizga begonamisiz? Yo'q, begona emassiz. Lekin sizlarni ham o'zingizga yarasha xarajatingiz ko'p. Sizchi, bizni tashvishimizni qilmay qo'ya qoling. Oyjon, qo'ying bu gaplarni. Pocha bir gapirdilar, qo'ydilar-da. Mazza qilib suhbatlashaylik. Mingta shashli yedirsam ham kamayib qolmaydi. Qizim uchun kerak bo'lsa, undan ham ko'pini qilaman. Isrof bo'lmasin deyapmiz-da, onajon. Isrof bo'lmaydi. Ja, kim bo'lsalaring ham, sal pastroq chiqinglar. Yaxshi-ya? Jarroq-jarroq pul topmaysizlar. Bo'lmasa, ko'zimni ochirmas ekansizlar-da. Qizishmay qo'y. Jamoa joydamiz-u. Bo'ldi. Shu paytgacha chidadim. Boshqa chidamayman. Qizim siz bilan turmush qurib nima ko'rdi? Qani aytingchi, mundoq ustiga tuzukroq kiyim oberdingizmi? Yoki qulog'iga tilla zirak taqib qo'ydingizmi? Haftada bir marta restoran bistaringa ham ovqatlangani bor turasmi yo'qmi? Bechara qizim supermarket ko'rmaganiga ham qancha bo'ldi? Qachon mundoq bir qo'yingiz qo'njingiz to'lib, maza qilib bozorlik qilasiz? Oyjon, bo'ldi qiling. Bo'lmasa hozir chiqib ketaman. Men onaman. Senga ichim achiganidan gapiryapman. Qara ahvolingni?
Oyi. Nima qilasiz asabiylashib? Ular oilasiga boshqa qarindosh men iltimos sizdan. Sen jim o'tir. Bolam bo'lgandan keyin aralashaman. Mana hamma ishimiz yaxshi, sen ham yaxshisan. Lekin opini oilasini o'ylasam, yuragim achishadi. Nega yuragingiz achishadi? Qarang. Opam yaxshilar-ku. Nima qildi ularga? Menga qarang, kuyov. G'ururni hamchi chegarasi bor. G'ururli ekanman deb, jay osmonlarda kerilmang. Chorsida kichkinagina besh yasiydigan do'koningiz bor edi. Tirichiligingiz o'tib turardi. U ham yopilibdi, a? Mana, qo'limda shuncha ishchi ishlaydi. Hanimaga ishga chaqirsa kelmaysiz? Bizni pulimiz siz uchun harommi? Oyi, nimalar deyapsiz? Bo'ldi-da endi. Jamol, xijolat qilyapsiz odamni, unaqa demang. Sen jim o'tir. Kerak bo'lsa, shu restoranni berishga ham qurbim yetadi. Gap tamom. Nuqta qo'yiladigan payt keldi. Agar qizim boshqasiga turmushga chiqqanda, allaqachon farzand ko'rgan bo'lardi. Oyi, nimalar deyapsiz? Bu nima deganingiz, oyi? Bo'ldi, yetar. Oyi. Bir kunning ichida shuncha ma'lumot to'pladim, o'rta. Mana endi Nargizani kimligi ochildi. Mayli-yu. Tushunmaganim qanaqa qilib o'z sevgilisini dadasini o'ldirishi mumkin. Chunki tushunmayapman. O'rta bilasanmi, bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Bekorga bechara asabini buzib Dilbek demayotgan ekan. O'rtoqari bir tomondan onasini o'zini ko'zini oldida o'ldirishgan. Ikkinchi tomondan esa o'zini sevgilisi dadasini o'ldirgan bo'lib chiqib turibdi. Aql ko'tarolmaydi-yu. Natijada ruhiy holati yomonlashib, mana mashinaqa ahvol. Xo'p. Endi nima qilmoqchisan? Hamma ma'lumotlardan foydalanib kim bilan Nargizaga qarshi ishlataman. Mana, kechga ham qoldik. Ustozdan yana gap eshitamiz xargaligidek. Ayyo. Agar biz ma'lumotlarni ularga yetadigan bo'lsak, bizni urushmaydilar. Xotiroma. Umid, Nargizni tashqariga olib chiqishimiz kerak. Yordam berasanmi? Anavi ikkalasi qochib ketgandan keyin bizga ikki dunyoda ham ruxsat bermaydi ustoz. Agar sen menga ustoz ko'ndirishga yordam bersang, qila olamiz bu ishni. Nargizni tashqariga olib chiqmasam bo'lmaydi, o'rta. Uyiga olib boraman. Ko'chalarni aylantiraman. Keyin sekin onasi haqida so'rayman. Dilbek haqida, yana boshqalar haqida chuqur so'rab olaman. Kelishdik. Birgalashib harakat qilamiz, lekin bilib qo'y. Qosh qo'yman deb ko'z chiqarib yurmagin. Ahvol battar og'irlashmasin yana. Og'irlashmaydi, o'rta. Menga qara. Sen boya Laylo haqida bo'lmag'ur gaplar gapirganding. Nima bo'lmag'ur gaplar gapirar ekanman, o'rta, jiqizuv gapirasan. Men uni hurmat qilaman, xolos. Ajoyib qiz. Ahdlashganmiz, lekin o'ylab ko'rsam, bir-birimizga to'g'ri kelmas ekanmiz. Nima? Boshqasini topdingmi, deyman? Yo'q. Gaping noto'g'ri, o'rta. Boshqasini topmadim. Bo'pti, mayli, uni-buni qo'y, tezroq boraylik. O'sha qahramonning kimligini bila olmadim-da, o'shani ham aniqlash kerak. Militsiyadan so'rasam, esdan chiqdi, o'rta. Bo'pti, yur. Ulug'bek akamda ayb yo'q. Hamma ayb menda. Jim, indama. Shu paytgacha ayblarimni bo'yinlariga olib keldilar. Ogul kerak emas. Farzand ko'rmasligimizga ularni umuman ayb yo'q. Meni obro'yimni o'ylab. Kerak emas. Ayblarimni o'z zimmasiga olgandilar. Iltimos, oyi. Erim indamasdan o'tiribdi. Chunki u meni hurmat qiladi. Shuning uchun tishlarini tishlariga qo'yib indamayapti. Iltimos sizdan. Erimni dilini og'ritmang. Ularga yomon gap gapirmang. Ayol.
Ket. Oygun. Opa. Oygun. İltimos ona qilmay. Opa. Ayolim. Doğru gapirdi. Meni xo'rlaydi-chi deyman. Ustimdan kulaydi-chi deyman. İstagancha haqorat qilaydi-chi deyman. Lekin xotinimni hech qachon xafa qilmanglar. Siz, siz onasiz. Doğru, qizingiz yaxshi yashashini xohlaysiz. Men toparman, tutarman bo'lamasman. Balki qizingizni xohlagan narsasini qilib bera olmasman. Lekin hech kimdan kam emasmiz. Hech qanaqa kamchiligimiz ham yo'q. Biz oddiy insonlarga o'xshab baxtli yashab kelyapmiz. Xo'sh, sizchi, baxtlimisiz? Sizchi, baxtlimisizlar? Men ko'zingizda hech qanaqa baxt ko'rayotganim yo'q. Pacha, o'zingizni bosing. Oyim sal qizishib ketdilar. O'tiring iltimos. Xotirjam gaplashaylik. Jamol. Men bu yerga kelishdan oldin bu gaplar bo'lishini aniq bilardim. Lekin bunchalar ustimda kulasizlar, haqorat qilasizlar deb o'ylamagandim. Pacha. Oyim uchun shaxsan men uzr so'rayman. Iltimos kechiring. Qo'lingizga olmang, o'tiring. Hozir opamni ham qaytarib kelaman. Yo'q, men bor uzr Jamol. O'tira olmayman. Menimcha ketadigan vaqtim bo'ldi. Uzr. Ayib qizim deganda. O'zingizni qahramon qilib ko'rsatibsiz-da, ayiblarni hammasini bo'yningizga olib. Lekin siz qahramon emassiz. Men qanaqa umidlar bilan qizimni sizga bergandim. Umidingiz hech qachon so'nmasin. Umid qilishda davom eting. Xayr. Pocha, iltimos. Oyi, nimalar qilib qo'ydingiz? Pocha! Pocha! Opa! Bu mashinani endi men sotib olaman. Chunki men yuvyapman. Endi bu mashinaning narxi ancha qimmatlashib ketadi. Qancha bo'lsa sotib olaman. Dadangning puli shunaqa ko'pmi? Hisobi yo'q. Menga yoqib qoldi. Anoyi. Shunaqa bo'lishini istaganmidingiz? Mana bo'ldi-yam. Ishonmayman. Qizimning aybi yo'q. Nimaga ishonmaysiz? Qizingiz o'zi aytib turibdi-yu, hamma ayb aslida menda edi deb. Mehmonga chaqirdik. Mehmon qilish o'rniga ularni ustida kulib qaytarib yuborish qanaqa qahramonlik? Hech kim ularni haydagani yo'q. O'zlari ketishdi. Bundan ortiq haydash bo'ladimi, oyi? Shuncha gapni gapirganingizdan keyin ketishadi-da. Ketishdimi? Endi qaytib kelishmaydimi? Hozir qaytib kelishadi-da. Siz shunda umid qilyapsizmi? Yo'q, endi umuman kelishmaydi. Bir tarafdan yaxshi ham bo'ldi. Pochchini sal bo'lsa ham qitiqlab qo'ydik. Zor endi harakat qilib qolsa. Ishlasa. Yoki shuncha gapdan keyin ham bekor yurarmikan. Hozir bu narsalarni o'ylaydigan payt emas. Qo'yingizga olmang. Lekin ular yetib kelmasdanoq siz shunday holatga tayyor edingiz. Hamma gapni o'ylab qo'ygandim. Bittasini ham qoldirmasdan gapirdim. Lekin ularni g'ururlariga tegdingiz. Ishqilib oilasi tinch bo'lsin. Birorta shikoyat chiqmasin. Nima opini uyga borib uradimi? Qo'lini tek qizib ko'rsinchi. Men unga ko'rsatib qo'yaman. Pocham xotin uradigan darajada past kechmasdi. Mayli. Qo'yaver.
bo'ladigan ish bo'ldi. Bir kun shunday bo'lishi ham kerak edi. Endi qanaqa yashasa yashayversin. O'zlari biladi. Agar qizimni haydab yuboradigan bo'lsa, mayli haydasin. 10 ta qizni boqishga ham kuchim yetadi. Oyi, hammasi shu. Kuch bilan o'lchaganda qaniydi. Ulug'bek uni qodammas, xavotirlanmang. Ular yaxshi odam. Yaxshiligi qursin. Bo'ldi, oyi, o'zingizni qiynamang. Bo'lar ish bo'ldi. O'zingiz aytganingizdek. Endi kutamiz. Mayli, men uyga ketdim. Yo'q. Shuncha narsa olib bo'ladigan bo'ldi. Ishchilarga ayt, o'zlari yuborsin. Siz hozir uyga ketmang. Shu yerda qoling. Ozgina chalg'ing. Uyga borsangiz battar asabiylashasiz. Nima qilasiz hozir uyda? Mayli. Shu yerda bo'laman. Sen ham ha deb bitta gapni qaytaravermagin. Hozir bu kechdi, men bilan urushasiz. Shuning uchun tinchgina keta qoling. Qiladigan ishlarim bor. Bo'pti, oyi. Hamma meni tashlab ketdi. Aybim nima bilmayman. Aybim, tillarni baxtini o'ylaganimmi?